bismillahi rohmanir rohim bismillahi rohmanir rohim kitabu tavhid qirq to'rtinchi bob babu zamonni so'kkan kishi ollohga aziyat beribdi dahr ya'ni zamon jumladan tabiat so'ksa ham shu jumladan aytib o'tishimiz kerak bu tabiat degan narsada bizda odamlarda ikki xil tushuncha bor ba'zilar tabiat deb tabiatni o'zini bir iloh qilib oladida masalan haligi tabiiy hodisa deydiyu aslida hech narsa tabiiy bo'lmaydi yoki tabiiy ofat keldi deydi hech qanaqa tabiiy ofat kelmaydi xosa ana shunda tushunib olish kerak masalan odamlar axborot kuzatadi axborotlarda chiqib aytadi haligi tabiiy ofat yuz berdi deydi mana bu narsa mutlaqo tavhidga zid kalima alloh taolo bir balo jo'natsa toshqinmi chaqmoqmi yomg'ir qor bularni insonlarni qo'rqitish uchun jo'natadi rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar alloh ular bilan sizlarni qo'rqitadi deganlar quyosh bilan oy haqida gapirgan shuning uchun ham mana shunaqangi hodisalar bo'layotganda tabiiy hodisa yuz beryapti deb o'tirilmaydi inson qo'rqish kerak bo'ladi yani. bu birinchidan endi ikkinchi tomon borki mutlaqo tabiiy degan gapni hozir masalan shirk deyishyapti bu o'sha işte, dahriylarni de gapi deyapti hech narsa tabiiy tabiiy degan gap demak aslida bor mana bu yerda ham hozir dahr degani shu zamon tabiat tâb degan ma'noda faqat shunga fe'l nisbat berilmaydi tabiiy narsa tabiat tabiat degan narsa borku tabiat nima degani ya'ni shu borliq degani lekin faqat fe'llarda shunga nisbat berilmaydi kim agar shunaqangi borliqni zamonni so'ksa bu ollohga aziyat beribdi degan nega chunki uni boshqarayotgan zot olloh bo'ladi masalan bir ovqat pishirsam man agar shu yoqmasa odamlarga shuni gapirishsa bu ovqatni yomonlashsa u ovqatga tana bo'ladimi pishirgangami pishirganga tana bo'ladi ovqat u pishgan narsa u hech narsa qo'lda emas ui xuddi shuningdek inson ham demak tabiat so'ksa zamonni so'ksa bu nima bo'ladi zamonni yaratgan zotni zamonni boshqarayotgan zotni so'kkan bo'lib qoladi shuning uchun ham kim zamonni so'ksa ollohga aziyat berdi deyilyapti ya'ni i taala va ollohni so'zi bor mana vaqolu mushriklar aytishar ekan yt <mahye> bu hayot o'zi dunyo hayotimiz xolos deydi ya'ni bu o'zi boshqa hayot yo'q shu yashaymiz dunyo faqat deydi haligi tabiat deydigandada bular yani o'lamiz tirilamiz deydi ya'ni haligi shu zamon shu faqat hayot shundan iborat o'lamiz tirilamiz nima degani o'lamiz tirilamiz degani o'lamiz tirilamiz degandan maqsad ya'ni kimdir o'ladi kimdir tug'iladi demoqchi qayta tirilishni nazarda tutmayapti ular ishonmaydi u qayta tirilishga ular kimdir o'ladi kimdir ig'iladi tug'iladi demoqchi de, bizni shu zamongina halok qiladi degan ya'ni haligi inson ke, keksayib vafot etishligini ham bular tabiiy hodisaga yuvyaptida ana odam keksaygandan o'ladida ya'ni zamon odamni halok qiladi deyapti ana shular dahriylar deyiladihloh tafsirida aytadi alloh taolo kofirlarni dahriyligi haqida xabar qilyapti ya'ni dahriyligi nima degani haligi shu zamonga nisbat berish hamma narsani zamon boshqaryapti zamon qilyapti deyishligi va u kofirlarga muvofiq bo'lgan arab mushriklari ham bor edi qayta tirilishni inkor qilishardi yani, u qayta tirilish yo'q shunchaki zamon bizni halok qilyapti maat degani shu qayta tirilishni inkor qili va aytishardi mana biz shu hayotimiz shu hayot dunyodan iborat xolos buni aksiga olloh nima dedi in haligi oyatda hayotni o'zi qachon hayot dedi ziddida kofirlar o'zi hayot shu shu dunyo hayot deyotgan bo'lsa alloh nima dedi u oxirat diyori aslia u hayot o'zi bu dunyo go'yoki tushdek bu tush ko'ryapsiz go'yoki uyg'onib ketasiz ertaga qarasangiz haqiqiy hayotga borgan bo'lasiz kofirlar shunaqa derdi bu diyor bor xolos derdi ya'ni shu dunyo bir qavm o'ladi boshqasi yashaydi ham qayta tirilish ham yo'q u yoqda qiyomat ham yo'q deyiladi vala samma degani ya'ni u yoqda u yoqda qayta tirilish ham yo'q qiyomat yani yani ham yo'q deyishadi yani. endi hozirgi zamonda masalan musulmonman deydigan de odamlarni de ko'pchiligi de ham jannatdagi bir narsalar jahannamdagi bir narsalar haqida gapirsangiz yoki masalan kofirlarni jahannamdaligi haqida boshqa haqida gapirsangiz kim ko'rib ketdi deydiyu ya'ni sen nima haqqing bor unda deyishga deydi mana shu bilan ham o'shalar mana shu gapdan farqi qolmaydi ya'ni bu dahriyga aylanib qoladi ya'ni kim ko'rib keldi deydiyu o'sha ko'rib kelish degan gapdan chiqadiki ular ko'rgan narsasigagina ishonadi g'aybga iymon keltirmaydi natijada ular kofir bo'ladi shunda mo'minlik sifati nima nimag'oyib degan g'aybga iymon keltiradi aksar odam shunaqa hozir bizda mo'minman deydi ha olloh bor boshqa deydi lekin juziy narsalarga kirsangiz kim ko'rib kepdi deydi ya'ni baribir haligi e'tiqodini fosh qilib qo'yadida u qanaqa aqidada demaku ko'rgan narsasigagina iymon keltiradigan moddaparast ya'ni shu dahriy deyiladi hop vahadabuni o'sha qayta tirilishni inkor qiladigan arab mushriklari aytardi falsafachilar ham shunday deydi hozirgi zamon masalan haligi fan olimlari deyishadiyu fiziklarmi kimyogarlar o'halar ham aksari shunaqa ya'ni ulardan shu ilohiy parastlari ham shunaqadir deyapti ular qayta tirilishni ham inkor ular boshlanishini ham inkor qiladi qayta tirilishni ham inkor qiladi ya'ni avval ham olloh yaratgan demaydi masalan haligi sivilizatsiya deydiyu ularda birinchi bakteriya paydo bo'lgan bakteriyadan qurtchalar paydo bo'lgan qurtlardan keyin hasharotlar paydo bo'lgan hasharotlardan baliqlar baliqlardan odamlar va hokazo o'zidan o'zi boshlanmagan hech narsa deydi shu birma bir kelgan deydi endi o'shalarga bir savol berishingiz kerakda masalan ular tan oladiki insonni birinchi hozir masalan topdik deydi amerika qit'asidan topishibdi eng birinchi aqlli insonlar yuz ming yil avval yashagan ekan deyapti yuz ming ikki yuz ming yil avval ham inson yashagan ekan suyaklarini topyapmiz deydi o'shalarga endi de savol berish kerak ho'p qarang sivilizatsiya bor ekan baliq maymunga maymun odamga aylanib ketaverar ekan endi agar narsa shunday rivojlanib aylanib aylanib ketaversa ikki yuz ming yildan beri inson nimaga inson bo'lib turibdi nimaga u ham bir maxluqotga aylanib ketmayapti yana u ham davom etaverib nimaga insonda to'xtab qoldi ya'ni shu savolga javob berish kerakda ular masalan qur'onni tan olmasin hadisn tan olmasin hop o'zini fahmidan keling masalan baliq maymunga maymun odamga aylanib ketaverar ekan p endi odam ham nimaga ikki yuz ming yildan beri bir mahluqqa aylanib ketmayapti yana qanotlik bir uchar odamga yani bir narsaga aylanib ketmayaptim ana shu savol ular demak javobi yo'q bu aniq bir ishora bo'ladiki bu odam bir xos yani <tnak papstorik> bir maxluq ya'ni i alloh tomonidan yaratilgan boshqa narsalar shunaqa bo'lib ketishi mumkindir allohni qudrati bilan masalan aytishadida aslida ilon masalan kalta kesaksimon hayvon bo'lgan ilon yillar mobaynida keyin shu oyoqdan qolib boshqa yoki tovuqlar masalan shunaqangi narsalar uchar qush bo'lgan aslida u ham deydi lekin yillar mobaynida nechi ming yillar mobaynida qanotdan qolgan deydi ho'p lekin inson alohida shunaqa yaratilgan shuni aytyapti ular badoatni ham inkor qiladi rajoatni ham inkor qiladi ya'ni boshlanishini ham inkor qiladi oxirini ham inkor qayta tilishni ham inkor qiladi shuning uchun ham alloh ular haqida aytayapti ular nima der ekan bizni zamongina halok qiladi deydi alloh subhana taolo aytdiki ularni bu to'g'risida ilmi yo'q ular quruq gumon qiladilar hayoldan gumondan aytyapti ya'ni haligi taxmin hayol bilan gumon bilan gapiryaptilar hozirgi zamonda hamma fandagi haligi narsalar xuddi shundan iborat masalan yerdan turib olib marsni kuzatyapti marsda u bor ekan bu bor ekan go'r bor ekan yer bor ekan deb hammasi nimadan kelib chiqyapti ular gumon qilyapti shunchaki tahlil qilyapti hamma narsa hozirgi haligi odamlardagi ilm fan degani ana shu gumondan iborat hop endi odamzod qiziq ekanda masalan mana shu narsa ham gumonmi mana gumon tan oldik hech kim aniq ayta olmaydi lekin shuni olimlar aytibdi desa odamlar ishonadi masalan marsda suv bor ekan olimlar aytibdi desa ishonadi o'zi kim tekshirgani ham noma'lum va u borligi ham noma'lum endi olloh aytsa va ollohni so'zini payg'ambarlar aytsa payg'ambarni so'zini ham olimlar aytsa odamlar buni kim ko'rib ketdi deydi qiziqda bu gap ya'ni odamlar tafakkur qilsa ya'ni kofir tomonidan kelgan kofir olim tomonidan kelgan gapni odamlar shunaqa ekan ular biladida deb o'tiraveradida lekin endi agar islom olimi tomonidan kelsa odamlar haligi aqllilik qilib kim ko'p ko'rib ketibdi deydi rasululloh sallallohu alloh taolo aytdi odam bolasi menga aziyat berdi aziyat beradi zamonni so'kadi holbuki men zamonman kecha kunduzni almashtirib turaman endi bu hadisda ko'p gaplar bor yani, odam bolasi menga aziyat beradi deyapti aslida olloh subhana taologa hech kim aziyat berolmaydi hadisyda kelganuavvalgiyu oxirgi insonlar insonlaru jinlar hammasi bir eng buzuq odam bo'lsa ham allohga zh zarar berolmaydi bu yerda hozir olloh menga zarar beradi degani nima degani ya'ni alloh subhana taologa nuqson beradi nuqson nisbatini beradi alloh bilan noqis bo'lib qolmaydi lekin baribir alloh taologa ya'ni noqislik nisbatini beradi zamonni so'kadi qanday qilib ollohga aziyat berar ekan zamonni so'kib yani zamonni so'kadi holbuki zamon menman deyapti olloh bu yerda ham xuddi shunday bir muammo bor qanday zamon olloh bo'ladi zamon aslida maxluq masalan avvalambor olloh bor edi keyinchalik olloh yaratdi hamma narsani jumladan zamonni ham yaratdi bu yerda ham demak men zamonman deganligida keyingi qismi hadisni tafsir qilib beryapti kecha kunduzni almashtiraman degan ma'noda ekanligini zamonman deganligidan maqsad nima ya'ni zamonni boshqarib turaman degan endi shu narsalarni tushunganda inson tushunadida mana qur'onni hadisni bir tomonda kelgan narsa boshqa tomoniga teskari kelmaydi illo bir inson qur'on sunnatni to'liq qamramagan bo'lsagina teskari keladi masalan r mana hadisni o'qib qoladida bir odam olloh zamonaman deyapti deydida boshqa tomonlarda kelgan yani zamonga nisbat berishlikni endi bu odam shubhalanib qoladi demak zamonga nisbat bersa bo'lar ekanda olloh zamon ekanku deydi ana shuni yechimi nimada bo'ladi jamlab o'rganishlikda yanizamonni so'kmanglar chunki zamon chunki olloh u zamondir bu yerda ham nima ma'nosi bor ya'ni olloh zamonni boshqaruvchisidir boshqarilgan narsani so'kish boshqaruvchini so'kish deyiladi shu ma'noda ya'ni masalan moshina haydab ketyapti bir odam moshina bir joyga boribdan urib kes hech kim moshinani qarab moshinani so'kavermaydiyku kimni so'kadi haydagan odamni so'kadi ya'ni u boshqarilyapti xolos xuddi shundayda shundaydazamonni so'kkani zamon bir maxluq olloh boshqaryapti uni hadis muttafaq sihhati hadis muttafaq alayhi ya'ni min min tariqi ma'mar awjuhin an abi hurayra buni ma'nosi shuki ho'p a arablarni odati shunaqa edi zamonni so'kish nafaqat arablar hozir ham o'zimizda shuku odamlar e zamon yomon bo'lib ketdi palon bo'li ketion bo'li ketdi deb yuradigan gaplar yai zamoni so'kish arablardan qolgan odat bui va shuni so'kish navozil paytida bo'lardi navozil degani musibat paytida de. bir balo bo'lib qolsa musibat bo'lib qolsa zamoni yani. so'kib ketishardi y chunki ular zamonga nisbat berishardi narsalarni o'zlariga yetgan musibatlarni e, makorihlar degani ya'ni shu yomon ko'rilgan ishlarni zamonga nisbat berishadi zamon shunday qilyapti deyishardi yani. aytishardiki asobatqavari udar deyishadi qavari uddahr degani qoriani jami al qoria deysizu qoria nima degani shu musibat degani zamon musibatlari ularga yetyapti derdi o'zlaricha ya'ni

ular sifatlayotgan ishlarnhu olloh qilgan chunki shuning uchun ham qaytarilyapti odamlar mana zamonni so'kishlikdanmuallmzba bu zamonga nisbat berish fe'llarni va uni so'kishlik bu mualliddin deyapti bilmadim bu shoirlarni gapida ya'n i shoirlarni she'rlarida ko'p bu narsa deyapti ya'ni zamonga nisbat berib zamonni so'kishlik masalan ibn otaz degan shoir mutanabbiyni she'rlari va boshqa shoirlarda bu o'sha johiliyatdagi shoirlarda o'shalarni she'rlaridan ko'p bo'lgan bu bunaqa narsalar deyaptilekin yani. de, yillarni qattiq yil bo'ldi deb sifatlash bunga kirmaydi deyapti masalan bu yil og'ir yil bo'ldi deysizu bu unga kirmaydi deyapti siz so'ksangiz shunga tegishli bo'lib qoladida bu yil shiddatli yil bo'ldi desangiz unga kirmaydi chunki bu o'zi qur'onda ham borda oyatda kelyapti kelyaptiyusuf alayhisalom qissasida aytadiyu yetti yil to'kis sochinlik bo'ladida yetti yildan keyin qattiq yil keladi deydi sabun shiddat qahatchilik yillari keladi deydi sizlar bu oldingi yillarga olib qo'yganlaringni yeb qo'yadi ya'ni tamom qiladi hamma narsani

qisoru mana bu yerda shohid mana ikkinchi bayt baytyillarni qisqasi g'am bo'lsa uzun bo'lib ketadi deyapti ya'ni o'zi qisqagina vaqt bo'lsa ham g'am bo'lsa nima bo'lib ketadi uzun bo'lib ketadi deyapti va uzun yillar esa shodlik bo'lsa nima bo'lib ketadi qisqa bo'lib ketadi yomon kunlar tez o'tib ketyapti desa bilingki ya'ni g'am bo'lsa nima bo'ladi vaqt o'tmay qoladi qamoqda yotgan odamlardan so'rasangiz bir kun bir asrda o'tadi shu endi hozir ular nimaga nisbatini beryapti shularni qisqasi kunga nisbatini beryapti shodlik bilan g'amni ana shu mumkin emas emasdey johiliyatdagi odamlarni sherlardabort misol kunlari uning shirinini unutirib qo'yadi dedi tamam, deyapti ya'ni yaxshi kunlar haligi yaxshi kunlarni yaxshiligini unutirib qo'yadi deyapti deyapti bu yerda ham shunday mana tilka ahluha deganda shu yillar o'tib ketdi deyapti xuddiki tushdek bo'lib o'tib ketdi deyapti ya'ni yuqoridagi xursandchiliklarni shu yillarga nisbatan deyapti bu narsalar muhimemas nima uchun keltiryapti u sherdi bu johiliyatdagi mushuklarni gapi bu she'rlar uni odam og'ri bo'lib vaqtini ajratib o'tirisligiga ham arzimaydi faqat mahali shohni bilib olsangiz bo'ldi ya'ni u nima yilga nisbatini berishyapti şey ya'ni xursandchilik va qayg'uni yani. demak bobda bir qancha masalalar keldi birinchisi zamonni so'kishdan qaytarildi ikkinchisi zamonni so'kishlik ollohga aziyat berish deb nomlandi uchinchisi olloh zamondir degan so'zni tadavvur qiling deyapti ya'ni bu shirkka qarab olib ketmasinda insonni olloh zamon deganda to'g'ri tushunish kerak un to'rtinchisi agarchi qalbida qasd qilmasa ham so'kkan bo'lib qolar ekan masalan zamoni so'kkan odam ollohni so'kyapman demaydiyu odatda to'g'rimi qasd qilgan yo'q lekin baribir shuni so'kkanligi ollohga borganligi uchun ollohni so'kkan bo'lib qoladi deyapti haligi hadis ham shu jumladanda ya'niabva deyilganu eng katta gunohlardan biri kishi o'zini ota onasini so'kishligi sahobalar so'raydi ya rasululloh qanday qilib kishi ota onasini so'kadi desa boshqani ota onasini so'kadi o'zinikigi so'kadi ya'ni o'sha ham shunga olib borganligi uchun agar qasd qilmasa ham ota onasini so'kkan bo'lib qolyaptimi bu ham xuddi shundayda zamonni so'ksa agar ollohni so'kish qasd qilmasa ham baribir ollohni so'kkan bo'lib qoladi tasammi qoladibabu tasamiqozil qozot va shunga o'xshagan nomlar bilan nomlanish ya'ni mumkinm zidligi haqida qozil qozot degani qozilar qozisi yani, masalan haligi sultonlar sultoni shunga o'xshagan nomlarni yani, keltiraverasiz podshohlar podshohi masalan shahanshoh şah, shahanshoh malikul amlak degan va shunaqa har qanday olimlar olimi desa masalan u ham mumkin emas olimlar olimi deb ya'ni eng katta olim kim hamma ilmlikdan ustida ilmlik bor olloh bo'ladi eng olimlar olimi ana shunaqangi qilib ikkita ismni bir <laughs> biriga qo'shib uzofa qilib palonchani palonchasi deyish shu o'sha narsa shirk bo'lib qoladi chunki o'sha palonchasi palonchasi eng yuqorisidegan bo'lib qoladida u eng yuqorisi esa olloh hurayrata sahih hadisda keladi imom buxoriyali hadis abu xurra roziyallohu anhudan payg'ambarimiz solllohu alayhi vasallam rivoyat qiladilar rasululloh sallallohu alayhi vasllam aytdilarki la malika illalloh ahna degani avdo degani eng pastkash ism degani xunuk ism olloh huzurida olloh nazdida eng xunuk ism shuki bir odamki o'zini malikul amlak deb olsa ya'ni shahanshoh duosa shunga e, o'xshagan ismlar masalan shohruh shohruz jahongir hmm. ana shunaqa ismlar hammasi bular hammasi nima bo'ladi ana shu ma'noga kirib ketadi malikul amlak degan ya'ni podshohlar podshohi jahonni egasi ruhlarni shohi kunlarni shohi go'rlarni shohi yo'q u nisbiya yani. ha masalan mahalla raisi deysizmi boshqami lekin mana bu haligi bir nima butun bir o'sha boshliqlarni boshlig'i degan ma'noni bersada hozir bu go'yoki butun olamni haligi boshlig'i degandek bo'lib qoladida eng xunuk ism olloh la malika illalloh ollohdan boshqa molik yo'q deganlar ya'ni eng podshohlar podshohi olloh deganida o'shanga teskari bo'lib qoladi bu gap yani. hola sufyan sufyon aytdiki mislu shahan shoh dedi forschasini tushuntirib beryaptida ya'ni shahan shoh deganifochas shohlar shohi ya'ni deyaptiaytyaptiki yani. ayti, ayti, chunki bu lafs ollohgagina to'g'ri keladi ya'ni podshohlar podshohi degan laf haqiqatda podshohlar podshohi olloh deyap chunki haqiqatdan malik alloh bo'ladi al -malik ya'ni yoki yani, malik olloh bo'ladi lahul mulk deymizu mulk uniki hamd ham unga bo'ladi hamma narsaga o'zigina qodir deymiz mulkida tasarruf xohlagandak ish ko'rsatadi va boshqalar ham ollohni xohishi va irodasi bilan yuradi alloh taolo aytib qo'ydi mana maka malikal mulk kim ekan olloh olloh u malikal mulk mulkni xohlagan kishingga berasan va mulkni xohlagan kishingdan sug'urib olasan xohlagani bir kunda podsho qilib qo'yadi bir kunda qul qilib qo'yadi xohlagan kishingni aziz qilib qo'yasan va xohlagan kishingni xor qilib qo'yasan yaxshilik seni qo'lingdadir demak xoliqni buyuklanganiga o'xshaydigan qilib maxluqni buyuklanishligi yaramaydi xoliqdek qilib ya'ni ollohdek qilib maxluqni buyuklab yuborish yaramaydi masalan o'zimiz tildagi haligi sen uchun hamma narsaga tayyorman degan gaplar ham ana shu kirib ketadi ya'ni qanday inson un uchun hamma narsaga tayyor bo'ladi shirk keltirsa ham tayyorman degan bo'lib qolada bu odamlar kino ko'rib o'rganib qolgan bunaqa gaplar hali lof urish katta gapirish shunaqangi bu hech kimga unaqa deyilmaydi hattoki rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalardan bayat olishda ma'rufga buyursam deb bayat olganlaru ma'ruf ya'ni yaxshilikka buyursam deb yani. yoki bo'lmasam deganlar qodir bo'lgan narsalaringda deganlar yani, hattoki rasulullohga bayat berishda shunaqa deyilgan bo'lsa boshqa odamga endi ba nimani istasang qilaman hamma narsaga tayyorman degan gap to'g'ri kelmaydi yani hop illo endi ana shunaqa gaplarni tushunganda odamlarda bir narsa bo'lishi kerakki masalan bir odamni bilasiz bu odam haligi e'tiqodi salomat shu narsalarni yaxshi biladi shu odamdan shunaqa gapni eshitib qolsangiz ana u paytda shuni bir to'g'ri ma'noga burishingiz kerak shirk keltirib qo'ydiku ya'ni to'g'ri ma'noga burishingiz kerak ya'ni nima deb masalan aytasizki bu odam o'sha shirk bo'lmagan narsalarda qo'ldan kelganida nazarda tutyapti deb manoga yuvib ketishi kerakn uni siz bilasiz chunki kimligini masalan alloh taolo qur'onda shamol haqida tudan biru şey, dedi shamol haligi halok bo'lgan qavmlarga jo'natilgan shamol ot qavmiga hamma narsani yakson qilib ketardi dedi qarang endi shamol osmon yerda ham yakson qilboradimi yo'q shamol osmon yerda yakson qilolmaydi uyni yakson qiladi daraxtni yakson qiladi demak o'shanda hozir shamol qo'ldan keladigan hamma narsani yakson qiladi degan ma'no bormikan xuddi shunday tushunish kerakda bitta odam ham bir to'g'ri odam shunaqa gapni gapirsa endi buni o'shanaqangi shirk ma'nosiga yo'ymasdan nima deb tushunish kerak bu o'sha bir to'g'ri narsani nazarda tutyapti shekilli deb yo'yish kerak lekin baribir endi u odamga ham albatta to'g'ri <laughs> kelmaydi bunaqa gapni <laughs> gapirib yurishligi chunki johilodam eshitib qolib uni mutlaq bir joiz deb o'ylashl hodemak mana shu xoliq buyuklanadiganga o'xshatib maxluqni buyuklanishligi joiz emas allohgagina aytiladida bu olloh uchun nimai bo'lsa qilaman deb ya'ni ollohgagina aytilinadi shunga o'xshagan hamma narsadan qaytariladi masalan muallif shunga tarjimada yozdiu ya'ni qozil qozo deb nomlanishi ham qaytariladi qozilar qozisi masalan amirlar amiri hokimlar hokimi masalan bi ahkamil hakimin deymizu mana hokimlar hokimi kim olloh yani ollohgagina to'g'ri keladi bu ma'noa maxluq bu bilan nomlanishligi to'g'ri bo'lmaydi har qanday lafz ta'zim kamolotni taqozo qilsa bu olloh taologagina bo'ladigan bo'lsa boshqaga joiz emas dedi ya'ni ajamlarda yani, malikul amlak degani shunaqa tabir qilinadi dedi ya'ni shahan shoh deb tarjima qilinadi shuning uchun ham shuni misol qildiag'iyaz g'oyizdan olingan g'oyiz nima degani yomon degani nafratlaning olloh huzuridagi eng nafratli kishi qiyomatda eng habis ism ana shunaqangi nom bilan nomlangan odam ya'ni g'oyizdan olinyapti ya'ni g'azablangan olloh eng qattiq g'azab qilgan nafrat qilgan b bu bag'iz bo'ladi olloh taologa bu sifatlardan biz o'tib ketamiz buni tabil qilib buzmaymiz ya'ni olloh endi nafratlanami olloh shu unga qahr qiladimi degan sifatlarda ya'ni masalan nafrat insonni haligi ichidagi gina kudratdan chiqib ketadiyu ollohda unaqa emas deyaptida bu ifatlarni shunday o'tib ketamiz biz uni tabil qilib yubormaymiz endi olloh ichigagina qilmaydiku bu degan gaplar bilan buzmaymiz shunday o'tib ketamiz deyapti unga misol ham keltirmaymiz o'xshitmaymiz ham ya'ni ollohu alam ho'p va yana ta'kidlab o'tishimiz kerak biz vostiya darsda ko'p aytdikku shunday o'tib ketamiz deganda biz mufaviza bo'lib qolmaymiz ya'ni mufauzalar degani uni ma'nosini ham bilmaymiz shunday o'qib ketaveramiz degan gap emas ma'nosini bilamiz nima deganligini faqat kayfiyatini ya'ni allohga havola qilib o'tib ketamizbau eng habis ism deyapti ya'ni jirkanch degani yani. bu ham dalilki alloh huzurida habis yana shu ism habis bo'ladi jirkanch bo'ladi agar odam shunga rozi bo'lib shuni ism qilib yursa o'ziga odamlar o'shani buyuklab yursa nohaq ko'rinishda va u inkor <laughs> qilmasa shuni masalan siz xohlamasangiz ham sizni bitta odam shunaqa dev olsa sizga zarari yo'q <laughs> uni masalan bitta odam sizni shahonshoh dev oldi siz rozi emassiz unga uni sizga zarari yo'q lekin o'zi rozi bo'lib shunga odamlarga qo'yib bersa ana shu mumkinmas deyapana shu zikr qilingan ma'no tavhidni kamolotiga teskari keladi demak yuqoridagi <laughs> shahonshoh ismlari ixlos kalimasini dalolatiga teskari keladi ixlosda ya'ni bunaqangi xoliqqa nisbat maxluqqa nisbat berilmaydida unda shirk aralashmasi kelib qoladi ya'ni va agarchi shirk akbar bo'lmasa ham ya'ni shirkni bir hidi kelib qoladi shuning uchun ham b ismlardan qaytarilyaptidemak malikul amlak deyishdan qaytaryapti yani podshohlar podshohi deyishlikdan ikkinchisi shu ma'nosidagi shuni misldagilardan ham qaytaryapti aytganidek uchinchisi tafattun shunaqa gaplarni qattiq olish kerak shunga e'tibor qilish kerak deyapti ya'ni e'tiborsizlik qilib qoldirilmaslik kerak aslida qat'iy qalb ma'nosini qasd qilmaydi hech kimni ham ya'ni hech kim uni albatta masalan ollohga tenglashtirmaydi bitta podshohlar podshohi degan bilan baribir lekin shu lafzlardan saqlanish <laughs> kerak deyapti kerakri to'rtinchisi e'tiborga olib qo'yish kerak mana bu ollohni buyuklashlikka kiradi ya'ni bunaqangi malikul amba deyish shunga o'xshagan narsalar hop shu bobda ham o'qib qo'yamizollohni ismlarini ehtirom qilib odam o'zining ismini o'sha ollohni ismini o'xshash bo'lib qolsa ehtirom qilib shuni o'zgartirishlik kerakligi deyapti ollohni yani ismlarini ehtirom qilish kerakda ismni kishi o'sha ollohnikiga o'xshitib qo'ygan bo'lsa o'zgartirish kerak an abi hakam abu shurayx degan sahobiy johiliyatda abul hakam deb kunolanardi abu, abu lahabni ham abul hakam deyilganu y abu jahl abu jahl mushuklar nima degan abul hakam deyigan hikmatli otasi keyinchalik rasululloh alayhi vasallam uni abu jahl deb nomlaganlar qanaqa hikmatni otasi bu johillikni otasi abu jahl deganlar endi shuda hozirgi kunda masalan johillar bir haligi o'zi bir dindan xabari yo'q odamlar bir udda biror gapga usta shunaqa bo'lsa odamlarda haligi abu hakam bo'ladida odamlar ichiga chiqib hikmatli bir insonga aylanib oladi o balon bilmaydi din diyonatdan haligi odamlarda hozir shunaqaki munofiqlik yoppasiga avj olgan odamlarda kim hammani rozi qilib bironlik qilib yursa go'yoki o'sha kim eng bir aqlli biron odam deb sanashadida aslida de eng katta munofiq odam bo'ladida u hammani rozi qilib yurgan odam ya'ni abu hakam deb nomlanardi abu sharay ham hikmatli odam deyishardida uniahikmati otasi deyishardi shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam unga aytdilara ollohu hakam dedilar haqiqiy hakam va hukm ollohgagina topshiriladi dedilar shunda abu shayx aytyaptiki endi bu ham o'zini oqlayaptida abu shayxh roziyallohu anhu ya'ni meni allohga o'zimni taga qilgamim yo'q demoqchida abu shayx aytyaptiki meni qavmim bir masalada ixtiloflashib qolsa menga kelishardi abu shayxga borishardi men ular o'rtasida hukm qilib berardim ikkala firqa ham rozi bo'lib ketardi shuning uchun meni abu hakam deyishadi deganda ya'ni unaqangi ma'no emas demoqchida haligi ollohni nomlagandek nomlanmayman men faqat baribir odamlar o'rtasida ixtilof chiqsa menga kelishardi men hukm qilaman ikkalasi ham rozi bo'lib ketar ketardi deyapt shunda rasululloh sallloh alayhi vallam aytlrki qanday yaxshi bu hihisi yo'q qanday yaxshi unday bo'lsa lekin baribir bu nomlanishing to'g'ri emas deyaptilarda ya'ni qanday yaxshi hukm yaxshi hu qilaver lekin famalaka min valad seni boshqa bolang yo'qmi deganlar ya'ni kunya topishgada yani hozir abu hakam degani nima deyiladi kunya hikmatni otasi deb k shunda aytdiki u kishi bolam bor bolam shurayh va muslim dedi va abdulloh shurayh va muslim va abdulloh degan bolalarim bor qola faman akbaru kattasi kim dedilar chunki inson kunyalansa katta bolasiga nisbat beriladida e, nisbat ya'ni shu katta bolaga beriladi shunda qultu shurayh dedim katta bolam kim shurayh dedim qola fanta abu shurayh unda sen abu shurayxsan dedilar abu hakam emas kim abu shy shuning uchun ham yuqorida kimdan deb rivoyat qilindi hadis abu shayxdan deb rivoyat qilindi bu shurayx shurayxil qoziy emas u boshqa shurayx qozi rasulullollohu alayhi vsall zamonida tug'ilgan lekin tobenlardan sanaladi e, mashhur qozi boru shurayxul qoziy deyiladi oltmish yil qozilik qilgan katta qozi rasululloh ayhim zamonida tug'ilgan bo'lgan rasululloh zamonida faqat rasulullohni ko'rmagan tobin sanaladi u yani. boshqa shurx an abi shurayx va abu shurayx al huzaiy ismi u huvayli ibn amir fath kunida musulmon bo'lgan u kishi fath kunida yigirmata hadisi bor u kishini rivoyat qilingan d bor yo'g'i yigirmata hadis bilgan demoqchi emas rivoyat qilgani shu yigirmata hadis rivoyat qilgan ikkita hadisi muttafaq alay ekan buxoriy muslim chiqargan ikkita hadisini buxoriy bitta hadisni alohida rivoyat qilgan va rova anhu abu saidil maqburiy ya'ni bu abu shureydan rivoyat qilgan odamlar abu saidil maqburiy nafi ibn jubayr va boshqa bir toifa kishilar uni hadis rivoyat qilgan ibn sad aytgan ekan madinada o'lgan bu kishi sanata samania oltmish sakkizinchi hijriy yil yani. madinada yukda u kishini kunyalanardi ya'ni ota yoki ona bilan boshlangan narsalar de kunya deyiladi masalan abu fulan umfulan deyiladiyu yani, shu kunya deyiladi deyapti abu muhammad desa masalan و لقب بنا خماس لقب باش خنرسة مثلا زين العابدين دي أبت. لقب تا يعني باش يعني و... قوله إن الله هو الحكم وإليه الحكم بالله يعني الله سبحانه وتعالى حكم الدنيا ده آخر التحم شو خلق أرتست الله حكم كل هذا الدنيا ده هم وحيب لهم حكم كل هذا فيغنبال رسول الله رجل نازل وما من قضية إلا وله فيها حكم qanday masala bo'lmasin ollohni bir masalada hukmi bo'ladi albatta payg'ambariga e, kitobida va hikmatna tushirgan bo'ladi ya'ni olloh e'tiborsiz qoldirib qolib ketgan hukm yo'q xavotir olmang nima masala bo'lsan allohni hukmi bo'ladi masalan tualg kirib chiqishga ham ollohni hukmi boru mana chap oyog'i bilan kirasiz o'ng yog'i bilan chiqasiz o'ng qo'lingiz bilan ushlamaysiz chap qo'lingiz bilan yuvasiz nima masala bo'lsin hammasida nima ollohni hukmi bor ya'ni endi odamlar hozir tualetga kirishlikda qarasangiz haligi otago'ra qozoxona qiladi do'pi kiyib kir oyog'ingni yuv qo'lingni yuv degan gaplarni katta katta masalalarda ollohn hukmi desa yo'q olloh hukmi masjidda deydida yani ollohni hukmi go'yoki unga ketmaydi shunaqa hukm qilishadi ya'ni masalan butun xalqlarni boshqarish boshqa shunaqa narsalarda ollohni hukmini chetga surib qo'yishadi mushtahid lekin baribir mushtahid odamga gohida ollohni hukmi maxfiy bo'lib qolishi mumkin ya'ni masalan noto'g'ri hukm qilib qo'yishi mumkinda mushtahid odamk mushtahidlar ollohni ba'zi hukmlarda ixtirof qilib qolishsa albatta ulardan to'g'ri topgani bitta bo'ladi hammasi to'g'ri topyapti deyilmaydi biz yani. usul ko'p gapirdikkumaaa kimgaki -e olloh quvvatli fahm bergan bo'lsa rizq qilib unga bir malaka bergan bo'lsa o'sha malaka bilan u to'g'rini tushunishga qodir bo'ladi ulamolar so'zlaridan deyapti olloh masalan fahmda insonlarni rizqlantirgan xuddiki molda rizqlantirgandek masalan kim molda ko'p kimda kam bo'lsa fahm ham xuddi shunday kimdadir ko'p kimdadir kam ana shu olloh bergan fahm quvvatiga qarab malakaga qarab iqtidoriga qarab o'sha ulamolar so'zlaridan to'g'risini tushunish insonlarda har xil bo'ladi di ana shundagina inson qaysi to'g'riligini topib oladi demak rizqni so'raysizmi inson so'raydi to'g'rimi rizqni alloh rizqini keng qilgin deb bitta odam men kallam ishlamaydida deb yuravermasa shuning uchun kallamni ham ishlat deb ham so'rash kerak ya'ni fahmn ishlat men fahm ber menga hikmat ber menga ilm ber tushuncha ber zeyn ber deb uni ham so'rash kerakda va talab qilish kerak rizqqa qanday kuyasiz yonasiz yugurasiz ishlaysiz topasiz so'raysiz ollohdan beradi bu fahmga ham xuddi shunday kallani ishlatasiz aqlni charxlaysiz yodlaysiz o'qiysiz natijada inson shunaqa qilib ollohdan so'raydi ochiladi ya'ni ochiladiyanimadaki ixtiloflashsanglar hukmini ollohga qaytaraveringlar bor hammasi yechimi degan mana bu hozirtal fi shay deganda ham aslida umumiy bo'ladi to'g'rimi nimada ixtilofla'diu min shay degandan keyin endi yanada nima bo'ladi istisnosiz umumga aylanadi ya'ni hech istisno yo'q u narsalarni ichidaki nimada talashdinglarmi kimga qaytinglar hukmini allohga qaytaringlar nimada talashsanglar ollohga va rasuliga qaytinglar degan hukm ollohga qaytiladi ollohn hukmiga qaytish bu nima degani demak kitobiga qaytish degani va rasuliga qaytish degani ana shu ollohga hukmga qaytish degan ma'noda bo'ladi rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qaytish hayotligida bo'ladi vafot etgandan keyin esa sunnatiga qaytish bilan bo'ladi yuqorida abu shuray aytdi meni qavmim bir narsada ixtiloflashib qolsa meni oldimga keladi ular o'rtasida hukm qilib bersam hamma rozi bo'lib ketadi dedi ma'nosi shuki abu shurayx odamlarda bir rozi bo'lingan odam bo'lgan hamma ni hukmiga rozi bo'lgan ya'ni qanday yani, bu darajaga erishadi odam odamlarni ichida işte insofi tanilishi bilan masalan qanday siz ya'ni ikkita talashib turgan odam ham sizga rozi bo'ladi masalan qanday kelib chiqadi bu ikki tomon ham sizni o'sha adolatingizni ko'rib tajribadan o'tkazib yurgandan kelib chiqadi shunchaki masalan ilmdan shunchaki bir boshqa narsadan kelib chiqmaydida ya'ni ularda shu ixtiloflashganda isloh tarafini tanlaganligidan kelib chiqqan o'shani sulhiga rozi bo'lishgan shuning uchun ham uni hakam deb nomlashgan ammama yakumij johillar arobiylar hukm qilayotgan masalalari shunga o'xshagan ota bobolarni o'tmishi bilan havoi nafs bilan hukm qilganliklari bu bobga kirmaydi ya'ni ba'zilar masalan ota bobosi havoi nafsi bilan hukm qiladi deyapti o'tmishidagi savalif degani o'tmishidagi ota bobosi bilan qanday ota bobosi bilan qiladi ya'ni ota bobosi o'zi bu palonchi akani bolasi bu unga yengil qilgin otasi yaxshi odam edi ana shunaqangi jolonishda bular ya'ni o'tgan ota bobosini hurmati bilan bitta odamga hukm qilish yani yoki yani, havoyi nafs bilan hukm qilish bu bubobga tushmaydi deyapti bunda qattiq qaytariq kelgan yani, olloh rasuli hukmidan chiqish sanaladi bu muxolif tomonga chiqish sanaladi mslan alloh taolo aytganolloh nozi qilgan bu ko'p odamlar ikkita işte talashgan odam o'rtasida hukm qiladi o'zini rayi bilan havoyi nafsi bilan ba'zilar bunda sarafiga ergashib hukm qiladi sarafiga ergashib shu ota bobosini mazhabiga yo'liga ota bobosini hurmatiga ergashib hukm qiladi o'shalar nima bilan hukm qilgan bo'lsa u ham shu bilan hukm qilaman deydi mana bu kufr bo'ladi deyaptiagar shu narsa aniq bo'lsa shu ishga shug'ullanayotgan kishiga g'olib bo'lsa ya'ni aksar hukmni shunaqa qilaversa olloh hukmdan boshqa johili hukmlar bian hukm qilsa odamlar unga qaytib so'rab bo'layotgan masalalarda ixtilofda shunaqa hukm qilsa bu kufr bo'lib qoladi rasululloh unga aytdilar bolang bormi dedilar aytdiki shurayx muslim abdulloh degan bolalarim bor muslim ismi azaldan bo'lgan masalan hozirgi kunda arablar muslim degan ismni hisoblamaydida muslim desangiz muslim hamma ham muslim deydi muslim nima hisoblamaydi ism hisoblamaydi muslim musulmonlik degani deb tan oladida ya'ni muslim ismi azaldan bo'lgan <ghalar femen ekberuhum> kattasi kim dedilar shurayx dei sen unda de abu shurayxsan kattasi bilan nomladilar ana shu sunnat deyapti ya'ni katta oh. farzand bilan kunyolanaad <laughs> inson farzandi yo'q bo'lsa ham kunyalanaveradi joiz zarari yo'q hop va kunyasini abu hakamdan o'zgartirdilar chunki olloh hakam dedilar muttaqo hakam olloh shunda masalan imomlarni hukkam deb nomlash shundan masalan hozirgi kunda ham hokimlar ya'ni o'sha ham yaxshi emas deyaptiyan <imitation> hokimlar deb nomlanish chunki bu u ni tark qilish kerak undan qaytarish kerak deaptian shu hadisda kelgan bu bu hani shu hozirgi zamonda yaqin yaqinda paydo bo'lgan narsa deyapti hokimlar ya'ni hokimlar nima nima deyish kerak desa o'sha bir o'zini nomlayotgan nomini ayting o'zlarini nomlayotgan nomini boshliq deysizmi boshqa deysiz ya'ni hokim degani nima chiqib qoladi demoqchi hukm chiqaruvchi hukm chiqaruvchi degan ma'no chiqib qoladi ya'ni masail asma va sifat demak mana allohni isi sifatini ehtirom qilish kerak ekan o'zgartirdiyu rasululloh abu hakam deganini shunig uchun ham agarchi ma'nosini qasd qilmagan bo'lsa ham ya'ni men allohnikidaqa ma'noni qasd qilmayapman desa ham agarch ikkinchisi ismni shu uchun o'zgartirish kerak deyapti uchinchisi katta bolalar bilan kunyalanish